Muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Okrug komissiyasi raisi Abdusalom Xo'jaqulov boshqarib borgan yig'ilishda joriy yilning 9-iyul kuni mamlakatimizda o'tkaziladigan muddatidan ilgari O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga ko'rilayotgan tayyorgarlik ishlari va komissiya a'zolarining vazifalari muhokama etildi. Markaziy saylov komissiyasining Toshkent shahrida okrug komissiyalari rais, o'rinbosar va kotiblari ishtirokida o'tkazilgan o'quv seminari mazmun mohiyat xususida fikr almashdi. Okrug hududida muddatidan ilgari saylov o'tkazuvchi saylov uchastkalarini tuzish masalasi ko'rib chiqildi. Saylov kodeksining 10-moddasiga ko'ra saylov uchastkalari saylovchilarga mumkin qadar ko'proq qulaylik yaratish maqsadida tuman, shahar, shaharlardagi tumanlarning chegaralari inobatga olingan holda harbiy qismlarda, sanatoriyalarda, dam olish uylarida, kasalxonalar va boshqa statsionar davolash muassasalarida, olis va borish qiyin bo'lgan hududlardagi fuqarolar turar joylarida, qamoqda saqlash va ozodlikdan mahrum etish joylarida ham saylov uchastkalari tuziladi. Yig'ilishda mahalliy hokimliklar va harbiy qismlar taqdimnomasiga asosan okrug hududida 861 ta saylov uchastkasi tuzildi. O'zbekiston Respublikasi prezident saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug komissiyasi tarkibi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan 21 nafar a'zodan iborat qilib tasdiqlandi va bugungi yig'ilishimizda har bir ta a'zoga, demak, o'sha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan berilgan guvohnomalar topshirildi. Va shu bilan birgalikda o'sha 9-okrug saylov komissiyasini ish tartibi, har bir ta xodimga belgilangan o'sha vazifalar taqsimoti bo'yicha beriladigan topshiriqlar haqida majlisda kelishib olindi. Okrug komissiyasi huzurida matbuot markazini tashkil etish masalasi ko'rib chiqildi. Yig'ilishda muhokama etilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi.